Assalomu alaykum hurmatli o'qituvchi va o'quvchilar. Bugun biz amaliyot jarayonimizda bolalar bilan mashg'ulotlar o'tkazmoqdamiz. Biz birinchi bolalarimizga nafas mashqini qo'llaymiz. Qani Sabina, nafas mashqini qilamiz. Burningdan olib, og'zingdan chiqar. Biz bu mashqimizni 3 marta takrorlaymiz bolalarda. Keyingi mashg'ulotimiz esa burundan olib, bitta burnimizdan olib, og'zimizdan chiqaramiz. Sabina bajar. Aha, молодец. Endi ikkinchi burnimizni berkitgan holatda молодец. Endi og'zimizdan olib, og'zimizdan chiqaramiz. Sabina bajaramiz. Aha, молодец. Besh tashlab. Uxlash mashqini qilamiz. Qo'limizni cho'zamiz. Nafas olgan holatda burnimizni yopib kelamiz. Chuqur nafas olamiz. Burnimizdan sekinlik bilan chiqaramiz. Qo'limizni cho'zib, yana burnimizni olib kelamiz. Chuqur nafas olamiz. Sekinlik bilan chiqaramiz. Endi qo'llarimizni oldinga cho'zamiz. Chuqur nafas olamiz. Молодец. Sabina bilan biz qog'ozni kislorodga to'ldirdik. Mashg'ulotimiz Sabinani tashxisi disfalik, ya'ni R tovushini ayta olmaydi. Biz bunda Sabinaga avval artikulatsiya mashqlarini bajartiramiz. Qani Sabina, ortcha mashqini qilamiz. Aha, молодец. Endi biz qo'ziqorin mashqini qilamiz. Tillarimizni yuqoriga ko'targan holatda turamiz. Endi keyingi mashqimiz yelkancha mashqi bo'ladi. Biz bunda tilimizni yuqoriga ko'tarib, tangnayimizga tekkizib turamiz. Endi qani Sabina bajar. Молодец. Endi keyingi mashqimiz qo'ziqorin. Yana bir takrorlaymiz. Qani, молодец. Keyingi mashqimiz shirin murabbo bo'ladi. Bunda biz lablarimizni. Молодец. Besh tashlaymiz. Bu bilan artikulatsiya mashqlarimiz o'z nihoyasiga yetsa bilan qo'llariga massaj qilamiz. Ya'ni o'sha barmoqlarimiz uchlarida bizning mayda motorikalarimiz va tovushlar nuqtasi joylashganligi sababli Sabinaning qo'llarini birinchi mayda motorikalarni rivojlantirish uchun massajlardan foydalanamiz. Ya'ni barmoqlarini uchlarini mayinlikda massaj qilamiz. Endi o'ngsiz qo'limizga esa bunda bizning Sabinaning nevrologiyasiga ta'sir qilgan holatda shakllanadi. Keyingisi esa butun kaftlarimiz bo'ylab motorikasini rivojlantiramiz. Ikkalasini o'zing shunday qil. Bunda o'quvchini o'ziga topshirsak, o'zi bemalol mustaqil ravishda qila olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Bu esa bolani kelgusida yaxshi rivojlanishiga sababchi bo'ladi. O'quvchimizda mayda neyroritmika mashg'ulotini bajaramiz. Bunda o'quvchimizga biz she'rlar aytirish orqali yoki qo'shiqlar aytirishimiz orqali bolani nutqi ham rivojlanib boradi. Bunda biz Sabina bilan 5 barmoq mashqini bajaramiz. 5 barmoq aytamiz. Pastak chalamiz. To'rt barmoq. Kapalak. 3 barmoq. Ko'z o'ynar. 2 barmoq. Qo'yoncha. 1 barmoq. Eslab qol. Sabina eslab qoldimi? Bu mashqimiz sizga yoqdimi? O'quvchimizda R tovushini aytolmaganligi sababli uni lablarini atrofiga massaj qo'llaymiz. Bu esa o'quvchimizning tillariga foyda, ya'ni
vibratsiya, r tovushi vibratsiya orqali chiqqanligi sababli biz vibratsiya usulini qo'llaymiz. Bu esa bolalarda juda ham yaxshi samarali bo'ladi. Endi o'quvchimizga ular orqali o'quvchimizga r tovushini chiqaramiz. Ham Sabina tillarni ko'targan holatda r tovushini aytsak, tillarni ko'taramiz. Tilingiz ko'taramiz. Keyingi mashg'ulotimiz Sabinaning idrokini rivojlantirish uchun biz unga har xil hayvonlarni ko'rsatamiz va hayvonlarni nomlarini ko'zlarini yumgan holatda aytib berish kerak bo'ladi. Qani Sabina, ko'zlarimizni yumamiz. Bu o'quvchilarning idrokini shakllantiradi. Senga hayvon degan mana. Bu qaysi hayvonligini aytasan? Xo'sh, Sabina, qaysi hayvon ekan? Xartumlar yo'q, bu emas, xartumlar uzun. Biz buni artikulatsiya mashqida ham qilamiz. Felcha mashqini qilchi? Ha, malades. Qo'lingdagi qaysi hayvon ekan? Aha, malades. Ber. Ko'zingni ochib beraver. Endi ko'zimizni yana yumamiz. Bu qaysi hayvon? Aha, malades. Sigir nima yeydi? Aha. Keyingi hayvonimiz. Aha, malades. Menga ochcha mashqini qilib berchi. Aha, ofarin. Keyingi hayvonimiz. Bu qayerlarda yashaydi? Hurmatli o'quvchi va o'qituvchilar, bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi.